Azizim Olaf, bizning an'anamiz sensan. Mena? Sovg'a. Archa ostidan sovg'a topishni istar hamma. Lekin eng buyuk hadiya Ahil Inoq oila. Hamma sovg'adan aziz yurakning harorati. Birga bo'lsak barchamiz dunyo baxtga to'ladi. Agar bo'lsak yonma-yon ko'kka parvoz etamiz. Orzular qanotida yangi yilni kutamiz. Jonlanadi istaklar, ro'yob bo'lar tilaklar. Shoh shodon kulgimizdan ohang oladi kuylar. Agar birga bo'lsak biz, shudir buyuk baxtimiz. Shunda bayram bo'ladi, dillar baxtga to'ladi. Bizning quvonchimizdan nurlanadi yulduzlar. Shoh-shodon kulgimizdan ohang oladi kuylar. Biz birga bo'lsak agar, shudir buyuk baxtimiz. Shunda bayram bo'ladi, dillar baxtga to'ladi. Agar birga bo'lsak biz, shudir buyuk baxtimiz. Shunda bayram bo'ladi. Dillarga baxt to'ladi. Dillar baxtga to'ladi.